Assalomu alaykum Omonat kanalining obunachilari. Mana bugun so'ri, xon, kacheli. Mana bu yerda stol stullarimiz ham bor ekan. Aka, mana stol stuldan boshlasak. Narxlarimiz qanaqa buni? Bunlari hozir 6 million deb chiqib o'tiramiz. Aha. Ularimiz Toshkent ishi. Toshkent ishi 6 million kami bor. Aha, boshqa. Mana endi aka, so'rilarimiz nechiga necha aka bu? So'rilarimiz 2.5 ga 3 raz. Materiali ne? Materiali ayağlar, yongor, çınordan. Aha. Organcayı sasmadan kondan. Kıldıraylık. Kıldıraylık. Pulu çiğe ki bunu? Bunu pulumda hazır 5 milyon deyip kemini kıveremiz. Ha, bu türgen keçilerimiz. Bu keçilerimiz boğaları 1.5 milyon deyip çiçe çiçe veremiz. Onun olsa 1 milyon 900 çiçe veremiz. Bu oldu. Tamam. Mana aka, bu sorularımız. Ayvalar yan bir xil. Bu pulu jo'ro. Buni materiali oddiyroq. Materiali sal yog'ochdan bitta kichikroq ishlatilgan, shuning uchun bular 4.5 million deb o'tib beramiz. 4.5 million kami bor. Kelaverasizlar, bu yerda mana so'ri, xon bo'ladi. Xonlarimiz qanaqa aka, materiali? Xonlari Laminat material. Oyoqlari asqa yong'oq aral. Xonimiz 450 ming ekan. Agar so'ri bilan olsanglar, mana tushib berar ekan. Ha, hurmatli obunachilar, ichkarida assortimentlarimiz ham bor ekan. Mana aka, mana qalarimiz ham bor ekan, hech qullan bularingiz. Bularimiz so'rin yoniga qo'yiladi. Bular qo'lda o'ylgan, qo'l mehnati. Bularda hozir 1.5 millionga to'g'ri keladi. Materialimiz qanaqa aka? Materiali sasnadan. Sasnadan qilingan. Buni arzonroq variantlari ham bor. 900 ming, 800 ming. Mana so'rilarimiz ham. Bular mana nolopcha yog'ochda bo'lgan, qutqalari yo'q, daho qo'lda o'ylgan, qo'l mehnati. Ularda endi narxiga kelsak, narxi 6.5 million deb kamiga beramiz. Aha, g'ildiragi bor. Qo'l mehnati. Buni esa og'ir qo'l mehnati emas. Lekin qo'l mehnati hisoblanadi. Aha, endi 7.5 million deb kamiga beramiz. Bular ham kami bor. Nolopcha yog'ochlangan qo'llari oq. Aha. Mana hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Yoqsa like, yoqmasa dislike, barchaga omad.